fuqarolar quyu mexanika zavodida uzoq yillar mobaynida mehnat qilib kelishgan. Ish faoliyati davomida ularga o'z oilalari bilan birga yashashlari uchun shu zavodga tegishli bo'lgan yotoqxona ajratildi. Mana oradan yillar o'tdi. Shu vaqt davomida esa ularning birgina orzusi bo'lib, ular shu orzusining amalga oshishini kutib yashashdi. Bugun ularning yuzidagi bu quvonch, bu tabassum bejiz emas. Boisi Bektemir tumanining Rohat ko'chasida joylashgan mazkur yotoqxona endi butunlay ularniki. Toshkent shahar va Bektemir tuman hokimliklari tomonidan shu vaqtga qadar yotoqxona bo'lib kelgan 78-chi uy zavod fidoilariga xususiylashtirib berildi. 30 yil bo'ldi mana mana shu yerda turganimizga. Shuncha harakat qilganimiz bo'lmadi. Avvalambor prezidentimizga rahmat, hokimimiz bizga yordam berib shu masalani yechib berdilar. Minnamin rahmat sizlarga. Mazkur yotoqxonada 81 ta xonadon bo'lib, uylar nafaqat fuqarolarga xususiylashtirib berildi, balki uyning tom, yerto'la, fasad qismlari, kirish yo'laklari to'liq ta'mirlab ham berildi. Ular uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratildi. Hammaylarni mana shu yangi xushxabar bilan, yangilik bilan, hali yangi bir huquq bilan berilgan vakolat bilan, imkoniyat bilan, sharoit bilan tabriklayman. Faqat omadlar yor bo'lsin. Sog' bo'linglar. Mamlakat Tursunboyeva ham 25 yil mobaynida quyu mexanika zavodida bosh energetik sifatida faoliyat yuritib keldi. Mana bugun uning ham 25 yillik orzusi amalga oshdi. Уже 81 yildan beri shu zavodda ishlaganman, 81 yildan beri ishlataman. Mana shu bizani uyimizni xususiylashtirib berishdi. Hamma ta'mir ishlarini hammasini qilib berishdi. Hech qanaqa kamchiliklar yo'q. O'shaning uchun bugungi mana bayramimiz bayramimizga bayram qo'shilaversin. Yurtimiz obod bo'lsin. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev umrlari uzoq bo'lsin. Tan jonlari sog' bo'lsin. Zavodda ko'p millatli fuqarolar ishlab kelishgan. Bugun yotoqxonaning xususiylashtirib berilgani ularni ham xushnud etdi. Endi bizning ham o'z uyimiz bor, deydi. Все это время мы ждали приватизации, но по разным обстоятельствам у нас не получалось. Мы очень рады, я, например, лично очень рада, что с нашего дома сняли статус общежития. Потому что у нас такие же квартиры, как и в других жилых домах. Меня переполняет чувство адреналина, что наконец-то мы дождались, и что все от имени пенсионеров я выражаю большую благодарность руководству нашего Хакимията. Я проживала в этом доме на протяжении 25 лет. У нас сегодня большой праздник. Мы, значит, радуемся тому, что нас передают на приватизацию. Мы очень рады, счастливы, что мы живем в такой стране. Большое спасибо всем. Ularning nomiga rasmiylashtirib berilgan uylar bir xonalik xolos. Ammo shu bir xonalik uyning xususiylashtirib berilganligi ularning ko'ngliga nechog'liq xotirjamlik bag'ishlaganini o'zingiz ko'rib turibsiz. Eng muhimi, ular boqimandalik ortidan emas, o'z mehnatlari samarasidan ana shu uyga erishdi. Eng muhimi, ular bugun shukronalik hissini tuyishmoqda.